Assalomu alaykum, sizlar YouTube'dagi Ahmadjon o'z kanalini tomosha qilyapsizlar. Sizlar bilan har doimgidek Ahmadjon. Bu video so'mkamiz Andijon Blowwash'dan keldi. Blowwash'li akamiz ishqiboz ekan, shunaqa gaplarni baqad ekan. Telegram'da tashagandi. Endi roda shuni olib qo'yapmiz. Bugungi sanamiz 4 fevral 2022 yil. O'zim hozir Rossiyadaman, agar bilmaganlar bo'lsa. O'zbekistondan bozorlarda akam ko'rsatyapti. O'zim lekin Rossiyadaman, Piterdaman. 99 893 20 96. O'zimning nomerim, Telegram, WhatsApplarim bor. Telefon qilsanglar olmayman, to'g'risi uzr. Mana videolar qilsam, boshqa qilsam ulgimay qolyapman. Lekin manaqa sumkalarni tashab ko'rasizlar, qiziqishga, ishqibozlarga. Anaqa tomoshaga tashlasizlar ham bo'ladi, xolosizlar. Bu kaptalar ham tomoshaga, ikki kegin shu akamizning kaptalari hozir kasal bo'lib, kallasi ketib qolyapti ekan. Kalla ketish kasalligi bor-u. O'shuna bo'lyapti ekan, shuni davosi bormi deb so'rashyapti, so'rayapti. Ikki kegin Sharxonda bitta akamiz bor ekan, xullas shunaqa davolaydi ekan, kaptalar kalla ketganlarni ham xullas davolaydi ekan. O'shani nomerini bilsanglar, kommentariyga yozib qo'yinglar iltimos. Ikki kegin kimga qanaqa kaptar yoqadi, kommentariyga yozib qo'yinglar. Xas kaptarga ishqiboz ko'pchilikim. Sochkami, Tashkentskigami, Chinnigami, kimga qanaqa yoqadi? Shuni ham kommentariyga yozib qo'yinglar.